Soat quvilib. Nega endi hadeb soat quvilib, soat quvilib? Mendan boshqasi qurib qolganmi? Bularni ichida sen eng zarbdorisan. Bu ovsarlar sendan ibrat olish kerak. Qani? Xo'sh. Kecha nima o'tgan edik? Ko'p narsani, hafta kunlarini. Bo'pti. Qani, qora taxtaga chiqchi, yoz. Dushanba, pandelnik. Ma'qul, ma'qul. Keyinchi? Seshanba, вторник. Barakalla, barakalla. Пятница. Xo'sh, yaxshi, yaxshi. Nega to'xtab qolding? Ha? U yog'ini o'tmadik, muallim aka. Nega endi? U yog'ini o'tmadik. Shuni ham bilmaysanmi, soat qo'li? Yoz bo'lmasa. Shanba. Shanba. Yozdim, muallim aka. Xo'sh, buni ruschasi qanaqa bo'ladi? Qani aytchi, soat qo'lib. Четвергdan keyin nima keladi? Пятница. Пятницаdan keyinchi? Шестница. Yoz. Shanba, суббота bo'ladi. Unisi ham to'g'ri. Rus tili bahoyat boy til. Шеста desa ham bo'ladi, суббота desa ham. Yoz, soat qo'lib yozaver. Шеста.